Kecha kelyapti. Rayonni pomoshniy prokuror. Buzaman seni deyapti. Nima degani bu? Sizki bir-birimiz rayonda prokuror odamsiz. Qarang, siz qonunchilikni qo'yib qo'yadigan odamsiz. Qonunchilikni buzadigan O'zbekiston Respublikasi qaysi tartib aka? Ayting, men tanishtiring shu tartibni. Yo'q, siz ham insonmisiz. Chiroyli gaplashing. Nosiz fuqarosiz aka. Siz egallab turgan lavozimingizni chiroyli vazifangiz bajaring. Prezident siyosatini to'g'ri yo'naltiring. Nima qilasiz unaqa qilib odamlar aksiyasi? Agar kerak bo'lsa, agar mana hozir men sizga aytayman, shularni aytayman, kerak bo'lsa joyingizga bular hokimni ham olib kim tonyapti yetadi. Raqlash kerak. O'shaning uchun mana hozir u yerda buydi deyapti. Hukumatga bo'lgan, prezidentga bo'lgan ishonchlarini bir so'ndirishga sabab bo'lyapti. Hammasi aytyapti. Hokimdan topshiriq bo'ldi. Mana keldim deb turib galochka qo'yish kerak yo'q-da. Viloyat hokimi hayla haytbash bozorni ishchi o'rinlarni ko'paytirasan, kambag'allikni qisqartirasan, qashshoqlarni boyitirasan. Sig'lab bergan odamlar, demak, jinoyatchi bo'lib hisoblanar ekanda. Bir chiqish sizda aytgandingiz, bo'z bo'zligincha o'zingni boshingni bo'z deb. Sizlarga nimaga kelyapti? Hozir mana shu yerda. Sababi ularni harakatidan bunaqa kishiga aldashgani yo'q. Ularni harakatidan zarar ko'rgan deyapti. Xulosa berilgan deyapti. Hammasi aytyapti. Hokimdan topshiriq bo'lyapti. Biz o'sha narsalar bilan o'zim taklifini berganman. Ochiq osmon tagidagi muzey. Oliy sud ham endi ko'rish kerak-da, hadib tayog'ini taqillatib ular hisobiga urib bilmasdan ko'rsin buni. Kerak bo'lsa hukumat darajasidagi, tashrif darajasidagi joy qilish mumkin. Mana o'zimiz qamaganmiz bu me'yoriy hujjat. Me'yoriy hujjatga agar ishonmaydigan bo'lsak, bo'lmasam aytinglar. Biz me'yoriy hujjat yo'q bizda. Shaxsiy adovat bo'lyapti-ku bu yerda. Shaxsiy adovatning orqasidan shuncha narsa kelib chiqdi. Men sektor rahbarlarini qilayotgan xatti-harakatlari bu tadbirkorlarni emas, nafaqat fuqarolarni ham o'ylantirib qo'yadi, oddiy fuqarolarni ham. Assalomu alaykum, hurmatli prezident Shavkat Miromonovich. Sizni tashabbusingiz bilan hududlarda mahalliy va xorijiy turizmni rivojlantirish, eka sayilgohlarda, eka bog'larda tashkillash bo'yicha bir qancha qaror va farmonlaringizga asosan Respublika madaniy meros bilan kelishgan holda O'zbekiston Respublikasi Farg'ona viloyati madaniy meros boshqarmasi bilan tegishli tartibda hujjatlarni belgilangan tartibda mahalliy va xorijiy turistlarga xizmat ko'rsatuvchi komplekslar yaratish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi huzuridagi madaniy meros departamentini ilmiy ekspert kengashining 2020 yil avgustdagi 25 sonli bayoniga asosan shu orqamizda turgan savdo do'konlari, yengil turdagi savdo do'konlarini qurish bo'yicha ijobiy xulosalari olingan va tegishli tartibda qurilish ishlarini boshlaganmiz. Shu 2 yil mobaynida 2022 yilni to shu kunga qadar tuman hokimligi tomonidan asoslarsiz bosim va ta'ziqlar asosida kelinmoqda. Buzish bo'yicha da'vo arizalarini sudlarga, fuqarolik va ma'muriy sudlarga berish jarayonlari bo'lmoqda. Hamma hujjati bor narsani o'z boshimcha deb bo'ladi. Yo'qlar, hozir mantiqdanmi? Qarang, mantiqmas. Nimadasizlar? 25 ta savdo do'koni qaysi yo'nalishda? 25 ta oila, bank ta'minlash, kambag'allikni qisqartirish. Hozir shunaqa bo'lyapti, kambag'allik davr ko'payib ketadi. Yo'q, qancha odam ishli o'rinli bo'ldi? Yo'q, biz ishga kelyapmiz. Aslida madaniy meros nimasiga to'xtalsak qarashli edi, mana yer aka. Qonuniy tartibini oladigan bo'lsak, hurmatli prezident
siz albatta tadbirkorlarni rivojlanishini, ishchi o'rinni yaratishini xohlayotgan bir tarzingizda hududlarda tuman sektor rahbarlarini qilayotgan xatti-harakatlari bu tadbirkorlarni emas, nafaqat fuqarolarni ham o'ylantirib qo'yapti, oddiy fuqarolarni ham. Chunki davlatga bo'lgan, hukumatga bo'lgan, prezidentga bo'lgan ishonchlarini bir so'ndirishga sabab bo'lyapti. Endi misol, oddiy misol o'zimda bo'layotgan jarayonda aytadigan bo'lsam, 2019-yil. Mana Quva tumani Toshkent MFO Muruvvat ko'chasining g'arb sharqiy qismida rejalashtirilgan yengil tipdagi savdo do'konlari, mashinist shoxobchalar tashkil etish bo'yicha taklif loyihasi tashkil qilganmizdi. Taklif loyihasini tuman hokimligiga berganmiz. Tuman hokimligi o'sha paytdagi 2019-yil tuman hokimi, Quva tuman hokimi Qurbonov, Ravshan aka Qurbonov tasdiqlab qo'l qo'yyaptilar-da. I Quva tuman qurilish bo'limi boshlig'i, ya'ni arxitektor tasdiqlayapti va qo'l qo'yyapti. Quva tuman yong'in xavfsizligini boshlig'i tasdiqlayapti va qo'l qo'yyapti. I DSM. I mana bu ko'rganlaringiz, hurmatli jamoa, bu qizil chiziq. Ya'ni bino inshootini joylashgan o'rni. Mana bu holat tayyor holati o'sha paytdagi 2019-yildagi loyiha bu. Hozir 24-yil bugungi chisloyimiz xudo xolisa 29-mi? Hozir ko'zimiz bilan sanadik 48 ta ishchi o'rni yaratildi. Shogirdlari bilan, oila a'zolari bilan shu savdo do'konlarida. 25 ta savdo do'konida. Savdo do'konlari belgilangan tartibda mana bu yengil turdagi qurilma bo'lganligi sababli Vazirlar Mahkamasining 200-chi sonli qarori bor 2022-yil 20-aprel martdagi sonli. 200-chi sonli reglamentida aniq va tiniq ko'rsatib qo'yilgan yengil turdagi qurilmalarga shahar va tuman arxitektura boshqarmalari va hokimliklar tomonidan tasdiqlangan loyihalar qurilish boshlash uchun asos hisoblanadi. Bu qurilmani qurilish boshlash uchun asos hisoblanadi. Bundan tashqari, hurmatli prezident, O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi huzuridagi Madaniy meros departamentiga biz taklif loyihani madaniy meros nomidan kiritdik-da, chunki sababi moddiy madaniy meros obyektlari xususiylashmaganligi sababli bu albatta ularni nimalariga, maqsadlariga, faoliyat turlariga zid bo'lmagan har qanday masalalar ularni ilmiy ekspert kengashidan o'tgan holda loyihalar amalga oshiriladi deb aniq va tiniq belgilab qo'yilgan. Keyin ushbu joyga nisbatan Vazirlar Mahkamasining 2019-yil 30-martdagi qaroriga asosan, 265 sonli qaroriga asosan ushbu joylarga nisbatan vakolatli organ madaniy meros deb belgilangan. Shunaqa bo'lyapti, kambag'allik davr ko'payib ketadi. Yo'q, qancha odam ishli o'rinli bo'ldi. Yo'q, siz ishga beryapsiz. Aslida madaniy meros nimasiga ko'plasa qarashli edi, mana bu yer aka. Mashhurlik vazifasimasdami? Prosta mahsul bo'lyapti. Da shu masala bo'lsa, mahallaga shifol boryapsiz mana. Bu masala e'tibor bering. O'sha masala hozirsiz, bir ikki kunda hokim yig'adi hammani. Yosh bolalar shunday ko'p o'rasdi, maqsadman. To'g'ri, shunday, shunday. Hatto sizlarga ham xalqni joyi bor. Yo'q, kambag'allik prezident to'zlarga vakolat beryapti, kambag'allikni qisqartirasan. Ishchi o'rnini ko'paytirasan. Qonunning masalasiga bunga javob beramiz. Qurilishiga boshqasiga. Albatta qonunda ketyapti. 25 yil o'zim bilmayman deyapman. Men bilmayman o'zim. Yo'q, tushundi. Direktormasmiz biz. Boshqa narsa. Hozir mana hujjatlar. Hozir ketdilar. O'sha qurilish Bu aka bu respublikalarda ko'rilur, motor tushmaydi. Pasportda bor odamni oxirida ko'rib turib, pasportga yozib beryapti. Bu vabshe tali nima san bo'ladi? Bo'ldi bu katta loyiha ekan. Hali bu yer ko'rishga qolgan. Biz buni yo'qolib bo'lsak, tayyor bu. Bizlar ham yo'qoldi. Bitta mana bu tajovuz turibdi-da, qarang. Bu tajovuz turibdi. Bo'lsa, shuncha naqadan aka? 1000 ta turibdi yo'lda. Shuning uchun mana madaniy merosdan mana shu ushbu qurilish mana shu binolar, shu qilingan binolardi.
şu 25 tane magazinde aldı görünüşü. Bu eski axlatxona holati görünüşü. Mana bu zamonaviy hozirgi bitgan holati. Tuman hokimligi 2023 yil mart oyidan buyon fuqarolik ishlar bo'yicha sudiga da'vo ariza bilan murojaat qilyapti. Da'vo arizaning mazmun mohiyati shundan iboratki, fuqaro Teshaboyev Azbek tomonidan monitoring davomida aniqlangan o'zboshimchalik bilan qurilgan bino inshootlarini da'vogar hisobidan buzdirish haqida da'vo ariza kiritilyapti. Kechirasizlar. Men 2023 yil 12 aprel sanasida viloyat hokimi Halil Haytbayev Bozorovni qabulida bo'lib, ushbu masalada men aniq aytganman. Bu narsani ko'rsatganman. Bu ishchi guruhning xulosalari, ijobiy xulosalar olingan. Endi viloyat ishchi guruhining ijobiy xulosalari olingandan keyingi bo'layotgan holat tuman yana ishchi guruh tuzayotdi, noto'g'ri deb turib, bilib turib, o'z boshimcha deb aniqlab turib, bular qana qilib 467 sonli qarorga asosan o'z boshimcha deb aniqlayapti. Demak, o'z boshimcha deb aniqlagan bo'lsa, mana u xodimlar, tasdiqlab bergan odamlar, demak, jinoyatchi bo'lib hisoblanar ekanda. Hokim o'zi tasdiqlayapti, mansabdorlar tasdiqlayapti. Mana egasi, mana loyiha hokim. Mana nima rosa tasdiqlayapti. Boshqa hokim kelib turib, egasi ham tasdiqlayapti. Bu hamma narsa qonuniy belgilangan tartibda xatlar berilgan, xatlar olingan. Tuman hokimligini bizi qarshiligimiz yo'q, respublika madaniy merosini kelishgan holda qilishingiz mumkin degan xatlarni bergan. Mana biz hamma yerda asoslantirib olganmiz. Endi tuman hokimligi hozir buni sudlar ham, tuman sudi ham, Farg'ona tumanlararo fuqarolik sudi ham, viloyat tumanlararo fuqarolik sudi ham, oliy sud ham bu narsaga ko'z yumib, hujjatlarini asosli deb topib, bizni hujjatlarini asossiz deb o'z boshimcha deb turib, hozir bino inshootlarini buzdirishga vakil jo'natilibdi. Prokurorimiz nima? Prokuror yordamchisi, pomoshnik prokuror Sarvar degan yigit kelib, 2 kundan beri bizni boshimiz og'ritadi. Mana bu sizlarni ham ishlaring aka. Bizning ishimiz lekin bu xulosa berish ishimiz aka. Prezidentimiz hozir bitta ko'rinishlarni ko'paytirdi. Yo'q, bo'lmaydi. Hammalarning ishlarida ishchi o'rinni ko'paytirdi deyapti. Kambag'allikni qisqartirdi deyapti. Buni o'rniga qara. Ishchi o'rin qancha ishchi o'rin bo'ldi sizlarda aka? 70 ishchi o'rin bu. 50 ta ishchi o'rin aka ishsiz qolib ketadi. Hajmimiz yo'q. Men qurilish buzish, qurish degan narsani biz aka, bizga zo'r. Bunday qilaylik. Tayyor loyiha bu. Aka, bayon qilish kerak. Yerlikni ishora qilyaptilar. Zo'r, ha deysiz. Qabulingan. Gap yo'q. Hammasi zo'r. Biz faqat hozir kirib keldik. Bizga hozir ko'rsatdi. To'g'ri. 5-6 kishi keldilar. Biz buni hozir rasmiy oldim aka. Siz vakilmisiz, siz tadbirkorsiz, o'sha Toshkentdan kim bo'lsalaringiz. Hozir ovozim bilan. Hozir ishchilar chaqirib shug'ullanaman. Bo'ldi, buni hali qarang, bu ta'sir. Yangi konstruksiyaga aka mashina yetadi o'zi, qurilish boshlash. Shug'ullanib uchaydi, shoshiling. Mana qani qizil chiziqlargacha beryapti o'zlar, ta'sirlar. Aka qo'llarni ham alohida ovozing aka qo'llarni, chunki ertaga soxta deb yuragimiz chiqyapti-da. Ha, sen soxta deydi. Qani soxta sud ko'ryapti buni, soxta bo'lar aka. Bo'ldi. Hujjatlaringni olinglar, biz shug'ullanamiz. Telefonlari bor, aka bizga nima bering, bir bunaqa bering, bu xodim bering, bir borsin joyiga, borsin. Jo'natamiz. Hozir emas, ishchi guruh qilib ko'rsatamiz. Qarangda, ishchi guruh xulosasi hozir vakillari kelyapti. Ish dunyo biz to'xtatish kelganki nima qildik? Mana bitta narsani ko'rishuringlar-da, mana men yana qaytaraman. Aka bitta narsani hozir kirish kerak. Bitta narsani ko'rdi. Bu joy aslida madaniy meros agentligiga tegishli joy. Madaniy meros respublika professori kim nimalar dotsentlar hammasi buni ko'rib chiqib, komissiya a'zolari tasdiqlashgan. Tasdiqlab turib madaniy meros joyi uje qurishga ruxsat beryapti. Oldingi hokim Qurbonboyev ruxsat beryapti. Qurib, o'sha Qurbon tasdiqlayapti. Ha, o'sha hozir endi bilmay oldingi hokim, bundan oldingi hokim qurilyapti, bino hamma bitiyapti. Hokim almashtirgandan keyin madaniy merosni joyiga tuman hokimi sudga beryapti da'vo ariza bilan. Madaniy meros sudga berish kerak agar norozi bo'ladigan bo'lsa.
Madaniy meros respublika bilan gaplashyapmiz. Viloyat bilan gaplashyapmiz. Hammasi sud tomonidan e'tirozimiz yo'q deyapti. Sud men viloyatda ichki guruh masalani sud viloyat ichki guruh bilan nimasini ko'rmasin. Albatta noqonuniy narsa bo'lmagan. Aka, tushuntiring, aka, bag'dal insoniylik nuqtai nazari borda. Aka, qarang. Hozir aka qarang. Biz sizlarga nimaga kelyapmiz, aka? Hozir mana shu yerda. Sababi ularni qattiq harakatdan nima sud ishiga aralashganimiz yo'q. Ularni qattiq harakatidan biz zarar aka, biz reshenamiz bor yana. Просто bu bitta tomoni borki, mana qarang-da, tasavvur qiling. Aka, bu akani tushuntirmay, aka, bu aka o'sha aka bular tarafini olyapti, aka. Aka, normalni gapirdi hozir. Sudni ham bexabarman bu narsadan. Aka, sizga biz tushuntiryapmiz. Aka, prezidentimiz topshirig'i bor deyapti. Xo'p, eshitasiz, gapirsam mayli, keyin siz eshitasiz. Prezidentimizning topshirig'i bor deyapti, aka. Prezidentimiz topshirig'i bor. Kambag'allikni qisqartirasan. Ishchi o'rinlarni ko'paytirasan, kambag'allikni qisqartirasan, qashshoqlarni boyitirasan deyapti. To'g'ri gapiryapsan. Tadbirkorlarni rivojlantirasan deb. A bu tadbirkorlik qilyapti. Mana buni loyihasini kechagina yaqinda prezidentimiz gapirdi. Ochiq nimada muzey tashkillash masalasida. Endi qarab turing. Endi savol beraveraman. Muzeyapti, hokimiyat beryapti. Nimaga aytadinglar? Shu narsaga mana shu yerda o'tiribsizlar-da, aka, reaksiya qarang. Qog'ozbozlikka, aleyha hokim. Mana keldim deb turib, galochka qo'yish kerak yo'q-da, hashqatdan shug'ullanish kerak. Bo'lmadi, egalarni chaqiramiz. Qurilish, turizm hammasini chaqirib berasiz. Buni danniklari bor. Bunday olib shug'ullanib, aka, 2 kun bo'lsa biz bugun jo'nab beramiz. Ishchi guruh boradi, ko'radi. Endi mana bitta narsada, bu yerda iqtisodiy kompleks, bitta qurilishni ham shunday to'g'risi madaniy aloqasi yo'qda. Buni hozir ishchi guruhda aniqlashtirib, bu yerda kim shug'ullanadi? Egasini topib turib, mana masala bilan shug'ullanayotganlar to'liq emas. Biz hammasini bitta qilib jo'natamiz. Hozir shu bo'yicha kelyapmanki, hozir menga kadastrdan maktub keldi-da, ismi Dilshod aka ekan. Dilshod aka aytdiki, aka dedi, hujjatlaringizni ko'rsatsangiz dedi, bular sizni bizga dedi topshirib qo'ygan dedi. Obisit beraylik, otdi. Maktubga hamma hujjatlar bor, obisit beraylik. Olib keldim, ko'rsatdim. Hujjatlar bor ekan. Hamma hujjatni bilmadi. Akada hech qanaqa muammo yo'q bizda. Ketishdi. Aka bunaqa iltimos, ularda tadbirkor ko'rsatdi, ertaga ishlagani. Yo'q, hujjat joyiga bo'ladigan bo'lsa, biz aytamiz sizga ham yana qaytaringlar. Shu odam bu madaniy meros bo'yicha men bitta narsa aytdim sizlarga. Madaniy meros bo'yicha men 2015 yildan beri shug'ullangan bo'lsam, aka, 2015 yildan buyon yengil konstruksiyali aholiga, sayyohlarga xizmat ko'rsatuvchi komplekslar sifatida eng katta loyiha mana loyiha respublika bo'yicha. Buni men juda yaxshi bilaman, chunki buni yilma-yil o'tmaganda bir marta tashlayman, o'tmaydi. Qaytadan o'zgartirasan dedi. U chunki me'yoriy talablari bor ularda komissiyasining. Shu bo'yicha mana bo'lgan hamma shu bo'lgan tasbih ismimdagi. Agar kerak bo'lsa, agar mana hozir men sizga aytaman, mana shularni aytaman, kerak bo'lsa joyingizga viloyat hokimining ham borish imkoniyatimiz yetadi. Shuna qilish kerak, chunki sababi juda ko'p masala hozir bu uyini bu yerda deyapsiz. Yo'q, tushunmayapsiz. Bilmaymiz. Sizlarda bosim sizlarga tushunmaysizlar, bosim bor menda. Yo'q, sizga ko'rsatib deganimda, ishchi guruh borligini, aka, ishchi guruh borligini eshitib keldik. Oblagana o'sha yerdan bo'lib ketib qolishdi. Shuning uchun ularni ko'rsatib, sizlarga taklif beryapmizki, sizlar barcha kompleks, mana shu sohaga ularni ko'rsatib, chaqirib, birgalikda hamkorlikda joyiga borib, chunki vaqtimiz 2 kun qoldi xolos. Shunday ekan, bu oblagani ko'rsatish boshqada bu. Qonuniy narsani ertaga buzib qo'yamiz, afsonamiz. Shuning uchun yana o'qadar raqlamizni aka ko'ryapti. Bizlar narsani obod qilib qo'ydik-da. Yo'q, gap yo'q, joyiga kerak bo'lsa borib ko'ramiz. Kechadan beri a bu nima bu? Bu tadbirkorlar bu o'zimizdan o'zimiz qilmaganmiz. Bu me'yoriy hujjat. Me'yoriy hujjatga agar ishonmaydigan bo'lsak, bo'lmasam aytinglar. Biz me'yoriy hujjat yo'q bizda. Shaxsiy adovat bo'layapti-ku bu yerda. Shaxsiy adovatning orqasidan shuncha narsa kelib chiqdi. Muhtaram prezident, bir video selektorda aytgandingiz, adashmasam, bir chiqishingizda aytgandingiz, buzdiguncha o'zingni boshingni buzdi. Mana hamma hujjatlarim turibdi. Birorta odam kelib, nima hujjating bor deb ko'rmaydi. Xuddi sudlarda ham fuqarolik pasportingiz, har bitta pasportingiz bo'lsa, IDmi, Zagrammi, ko'k pasportmi, hammasini ko'rsatasiz-da, oxirida pasporti yo'q deb yozib bergandek bo'lyapti. Bu nima bu? Ishonchsizlik bo'ladi.
Quva Shahriston arxeologik obyektining sharqiy qismida muhofaza hududidan mahalliy va xorijiy sayyohlarga xizmat ko'rsatuvchi yengil turdagi umumovqatlanish joylari tushyapti. A bu turizm-ku mana milliy ko'rinishda bu tasdiqlangan bu respublikadan o'tib kelgan, tasdiqdan o'tib kelgan ilmiy ekspert kengashidan o'tib kelgan loyihalar. Mana stayankasigacha, avtoturargohigacha, detskiy plashatkasigacha kerak bo'lsa arxeologlardan xulosalar olingan. Nimaga? Sababi hujjatlar hamma yo'q qonuniy bo'lish kerak. Ertaga bu kerak bo'lsa hukumat darajasidagi tashrif darajasidagi joy qilish mumkin. Hukumat rahbarlari keladigan joy qilsa bo'ladi. Nimaga biz axlatxona qilishimiz kerak? Musurxona qilishimiz kerak. Bu qarang, bu oldingi holatlarda video syomkalarga olib qo'yganmiz. Birorta odam bir qaramayapti, ko'rmayapti. Oliy sud ham endi ko'rish kerak-da, hadib tayog'ini taqillatib ular hisobiga urib bilmasdan ko'rsin buni haqiqiy realni holatni. Tumanimizni rahbari, oldingi rahbari tasdiqlab bersa-yu, respublikani yerdi egasi tasdiqlab bersa, viloyati tasdiqlab bersa, yangi hokim kelsa, unda me'yori hujjatlar, unda huquqiy kuchini yo'qotgan hisoblanadimi? Soxta hisoblanadimi bunda? Unda qanaqa qilib unda biz iqtisodiy kompleksimizni rivojlantiramiz? Bu shuncha tadbirkorlik mavjud bo'lyapti. Va kecha kelyapti rayonni pomoshniy prokuror. Buzaman seni, deyapti. Nima degani bu? Prezidentimiz chiqarayotgan qaror farmonlari. Kechirasizlar, men og'ir bo'lsa ham aytaman, bu tomonda sayyohlarga xizmat ko'rsatuvchi sanuzel ham qurgandik. Vazirlar mahkamasining qarori bilan. Shu hokimimiz shu yerda ustida bizni yuborgan. Hamma videolari ham hamma yo'g'i bor. Просто endi bu narsani keyin shu rayonda hokimi bu narsani qilmaylik bu narsa. Mana kecha ham aytyapti, bolalar ham aytyapti. Hammasi aytyapti. Hokimdan topshiriq bo'lyapti.